Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Demak, bugungi videoda biz MyMehnat.uz orqali xodimni mehnat shartnomasidagi, shartnoma stavkasini o'zgartirishni ko'rib chiqamiz. Buning uchun MyMehnat.uz'dagi xodim joylashgan bo'linmaga kirib olamiz va bu yerdan xodimni tanlaymiz. Demak, xodimni ichiga, ma'lumotlar ichiga kirilganda, bu yerda mana ishlab turgan korxonasidan qo'shimcha kelishuv bo'limini tanlaymiz va bu yerda shartnoma stavkasini o'zgartirish bo'limi bor. Ushbu bo'limga kirib qolamiz. Demak, bu bo'limda biz ma'lumotlarni kiritishimiz kerak. Demak, qo'shimcha kelishuv raqami, demak, bu yerda qo'shimcha kelishuv tuzilgan sana va buyruq raqamini ko'rsatib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Barcha ma'lumotlar kiritilgandan so'ng, demak, stavka miqdorini ko'rsatishimiz kerak. Bu yerda xodimimiz yarim stavka bilan ishga kirgan va biz buni faqat yarim stavkadan pastroq qilib o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi faqat. Demak, sizni korxonangizda bir stavkada ishga kirgan xodimni siz faqat bir stavkadan pastroq qilib o'zgartirishingiz mumkin bo'ladi. Va bir stavkada ishlagan xodimlarni siz stavkasini pasaytirganingizda, demak, bu yerdagi ushbu xodim joylashgan ish o'rnida, misol uchun, yarim stavka qilib qo'ysangiz, yarim stavka bo'sh ish o'rni avtomat, demak, faollashadi. Demak, ma'lumotni bu yerda 0,25 stavkaga o'zgartirib qo'yamiz. Xo'p, imzolash va saqlash bo'limini tanlaymiz. Bu yerda elektron raqamli imzo orqali tasdiqlashingizni so'raydi. Barcha ma'lumot barcha ma'lumot tasdiqlangandan so'ng, demak, avtomatik bu ma'lumotlar, demak, shartnoma stavkasi o'zgarganini ko'rishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' va salomat bo'ling.